Assalomu alaykum, hurmatli kimyo fani o'rganuvchilari. Bugungi darsimiz sizlar bilan 43-darsimiz termokimyoviy reaksiyalar. Ya'ni termokimyo fani. Termokimyo fani nimani o'rganadi? Termokimyo fani issiqlik chiqishi va issiqlik yutilishi bilan boradigan reaksiyalarni o'rganadi. Demak, issiqlik yutiladigan reaksiyalar bor, issiqlik chiqadigan reaksiyalar bor. Masalan, oltin ko'rmiz. Reaksiya natijasida hosil bo'ladi rux sulfidi. Ikkinchi idishda yana bitta reaksiya ketyapti. Masalan, metanning yonishi bo'lyapti. Metan plus kislorod reaksiyasi bo'lyapti. Hosil bo'ladi karbonat angidrid hamda suv. Tenglashtirib qo'yamiz reaksiyani. Demak, ikkita reaksiya bo'lyapti. Ushbu reaksiyalarni amalga oshirish uchun metanni yonish uchun, yonib turishi uchun biz issiqlik berib turamizmi tagidan? Masalan, olov berib turamizmi metanni yonishi uchun? Eslang, uylaringda hammani gaz yonib turibdi. Yo'q, issiqlik bermaymiz. Demak, bu reaksiyada issiqlik nima uchun bermaymiz? Chunki bu reaksiyaning o'zidan issiqlik chiqadi. Demak, ushbu reaksiyadan issiqlik nima bo'lar ekan? Tashqariga chiqar ekan. Chapdagi reaksiyaga keladigan bo'lsak, ushbu reaksiyani amalga oshirganimizda tashqaridan issiqlik yutilishi kerak. Agar bu reaksiya issiqlik yutmasa, bormaydi. Issiqlikni qayerdan olamiz? Demak, ushbu reaksiyani amalga oshirish uchun nima qilinadi? Qizdiriladi. Demak, chapdagi reaksiya issiqlik yutilishi bilan boradigan reaksiya ekan, o'ngdagi reaksiya issiqlik chiqishi bilan boradigan reaksiya. Chapdagi rux sulfidning hosil bo'lishida issiqlik energiyasi yutilar ekan, issiqlik yutilishi bilan borar ekan, o'ngdagi energiya issiqlik Q ishorasi bilan belgilanadi, chiqishi bilan borar ekan. Issiqlik chiqishi bilan boradigan reaksiyalarga ekzotermik reaksiya deyiladi. Issiqlik yutilishi bilan boradigan reaksiyalarga endotermik. Demak, rux sulfidining olinishi endotermik jarayon ekan, issiqlik yutilishi bilan amalga oshar ekan, metanning yonish jarayoni ekzotermik ekan. Hammamiz metanni yoqib uyimizda ovqat pishiramiz, choy qaynatamiz. Faqat bitta narsaga e'tibor bering. Demak, endotermik jarayon Q barobar rux sulfidining hosil bo'lishi minus 200 kilojoule bo'ladigan bo'lsa, buni yana ikkinchi bir ifodalash yo'li bor. Delta H. Delta H 200 plus 200 kilojoule taqsim mol, 1 mol bo'lganligi uchun. Demak, 200 kilojoule ushbu reaksiyaning issiqlik effekti qancha desa, 200 Q barobar 200 minus 200 kilojoule taqsim molga teng. Chapdagi reaksiyaning issiqlik yutilishi bilan borgan ushbu endotermik reaksiyaning rux sulfidini hosil bo'lish entalpiyasi qanchaga teng desa, delta H ni so'rayapti. Plus 200 kilojoule taqsim molga teng deb ko'rsatiladi. O'ngdagi metanning yonishiga e'tibor beramiz. Bu qanday reaksiya ekan? Bu ekzotermik. Ekzotermik reaksiyada Q ajralgan energiya plus ishorasi bilan yoziladi. 802 kilojoule taqsim mol. Bu nimani bildiradi? 1 mol metanning yonish issiqligi degani. 1 mol metan yonganda 802 kilojoule energiya chiqadi degani. Agar metanning yonish entalpiyasini aniqlang desa, unda delta H bilan belgilanadi. Uning ham qiymati 802 kilojoule taqsim mol bo'lib, faqat minus ishorada beriladi. Nima uchun minus, nima uchun plus? Demak, ekzotermik jarayonni Q issiqlik effekti plusda ko'rsatildi, reaksiyaning entalpiyasi esa minusda ko'rsatildi. Buni qanday tushunish kerak? Quyidagicha tushunamiz. Masalan, metan plus kislorod reaksiyasi bo'layotgan edi. Hozirgina yozgandik reaksiyani. Ushbu reaksiya davomida mana shu borayotgan idishda ushbu reaksiya bo'layapti deb qabul qilsak, shu idishdan issiqlik energiyasi chiqadimi yoki yutiladimi? Chiqadi. Hammamiz bilamizki, metanni uyda yoqqanimizda energiya chiqadi. Tashqaridagi sistemaga, deylik, tashqaridagi sistemaga ichkaridan energiya nima bo'ldi? Manfaat bo'ldi. Demak, tashqaridagi sistema
energiya qabul qildi. 802 ni qabul qildi. Kim? Metandan isingan. Metanning energiyasidan foydalangan kishi 802 kilojoule energiya daromad ko'rdi. Sistemachi. Sistema, ya'ni 802 kilojoule energiya qayerdan qayerga o'tdi? Sistemadan tashqariga chiqib ketdi. Demak, sistemaning ichida delta H, sistemaning energiyasi nima bo'ldi? Kamaydimi, ko'paydimi? Sistemaning energiyasi, ya'ni reaksiya bo'layotgan idishdagi energiya kamaydi, 802 kilojoulga ekan. Issiqlik chiqishi borayotgan bilan borayotgan reaksiyada tashqaridan qaraganda, tashqaridagilarga plus energiya chiqdi. Sistemaning ichidan, demak sistemada energiya nima bo'lgan? Energiya jamg'armasi kamaygan. Issiqlik chiqishi bilan borgan reaksiyalarda Q plus ishorada ko'rsatiladi. Issiqlik chiqishi bilan bo'lgan reaksiyalarda delta H ning qiymati minus ishorada keladi. Va shuning aksi ham bo'ladi. Agar sistema energiya yutilishi bilan borayotgan bo'lsa, masalan, hozirgi savol rux plus kislorod reaksiyasida, oltin gugurt reaksiyasida sistemadan energiya chiqayotgani yo'q edi. Ushbu reaksiya amalga oshirishi uchun tashqaridan qizdirilishi kerak bu reaksiyani amalga oshirish uchun. Demak, tashqaridagi biz ushbu reaksiyani amalga oshirmoqchi bo'lsak, energiyamiz nima bo'ladi? Energiyamiz kamayadi, chunki ushbu jarayonni amalga oshirish uchun energiya berishimiz kerak ekan. Bizning energiyamiz ushbu reaksiyani amalga oshirishga sarflanadi. Sistemaning ichida tashqaridan energiya keldimi yoki ketdimi? Tashqaridan energiya keldi sistemaga, demak plus ishorada yoziladi. Meni tushunmagan bo'lsangiz, qayta eshitib, diqqat bilan tinglashga harakat qiling. Tushunali? Nima demoqchi bo'lganligim yana bir bor ta'kidlayman, chunki ko'pincha shu holatlarda adashmovchilik bo'ladi. Endotermik jarayonlarda endotermik jarayonda energiya sistemaga nima bo'ladi? Yutiladi. Demak, Qning ishorasi minus borinkani 200 bo'ladi endotermik jarayonda. Issiqlik yutilayotgan bo'lsa, xuddi shunday bo'ladi. Yoki delta H plus 200 kilojoule taqsim mol yoki biror bir qiymatda bo'ladi. Agar egzotermik bo'lsa, egzotermik reaksiyaning effektini toping desa, effekti demak Q plus 200 yoki borinki 400 bo'ladi. Egzotermik reaksiyaning issiqlik effektini emas, entalpiyasini aniqlang desa, savolda minus 400 deb ko'rsatilishi kerak. Ishoralarni diqqat bilan o'zingiz tushunib oling. Tushungan bo'lsak, demak, ikki xil ko'rsatish mumkin ekan. Issiqlik chiqishi bilan boradigan miqdorda Qning qiymati plus ishorada ko'rsatilishi mumkin. Agar effekt so'ralayotgan bo'lsa va minus 400 ham ko'rsatilishi mumkin reaksiyaning entalpiyasiga ko'ra. Bu nimaga ajratildi? Sistemaning tashqi qismi va ichki qismiga. Chiqayotgan bo'lsa, tashqariga energiya keladi, ichkarida kamayadi. Aksincha, tashqaridan ichkariga kelsa, tashqarida kamayadi, ichkarida ko'payadi. Shuning uchun ham 4 xil holat bo'lib qoldi. Yana ta'kidlayman, barcha video, nafaqat shu bugungi darsimizda, barcha har qanday o'tilgan masalani, oldingi mavzularni tushunib yetish uchun videolarni qayta ko'rishni unutmang. Endi o'tilgan hozirgi darsimizda biroz mustahkamlaymiz masala ishlagan holda. Temir moddasi masalaning shartida oltin gugurt bilan ta'sirlashdi deyapti. Va temir sulfidi hosil bo'ldi. Reaksiyada ishtirok etayotgan temirning miqdori 2,1 gram va ushbu reaksiya natijasida issiqlik chiqdi. Demak, ushbu reaksiyadan chiqqan issiqlikni delta H ko'rinishda yozadigan bo'lsak, minus 3,6 kilojoule issiqlik chiqdi. Minus 3,6 kilojoule issiqlik bu 2,1 gram temir ishtirokida bordimi yoki temirning massasi 56. 56 dan ajraldimi? 3,6 miz. 3,6 kilojoule energiya
2,1 gram temirdan ajralgan. Bizdan nimani so'rayapti? Bizdan temir sulfidning hosil bo'lishi degani bu 1 mol temir sulfidning hosil bo'lish issiqligini topamiz. Demak, delta H da topadigan bo'lsak, bu minus ishorada ko'rsatiladi endi barobar qanday ishlaymiz? 56 ko'paytirilgan 3,6 taqsim 2,1 barobar minus 96 kilojavl taqsim mol belgisini qo'yish mumkin, chunki biz 1 mol modda uchun aniqladik. Navbatdagi savol. Endi hozirgi misoldan biroz farq qiladi. Masalan, shartini diqqat bilan o'qing. Quyidagi reaksiyani, demak, reaksiyani yozishimiz kerak. Nima hosil bo'ladi? Reaksiya natijasida bizda hosil bo'ladi kremniy hosil bo'ladi hamda magniy oksidi hosil bo'ladi. Reaksiyani tenglashtiramiz. Kislorodlar soni reaksiyadan oldin 2 ta, demak 2 qo'yamiz. Magniylar soni reaksiyadan keyin 2 ta bo'ldi, avvaliga ham 2 qo'yamiz. Mana bu reaksiya ketdi. Endi so'ralyapti, ushbu sistemadan, ya'ni ushbu reaksiyaning issiqlik effektini toping. Ushbu reaksiyaning degani 1 mol kremniy hosil bo'lishidagi issiqlikni topishni so'rayapti. Demak, masalan shartiga e'tibor bering. Ushbu moddaning hosil bo'lish issiqligi masalan shartida ko'rinib turibdi 851. Bu nima? Kremniy oksidi hosil bo'lganda, sistemadan 851 kilojavl energiya chiqadi degan ma'noni anglatadi. Demak, kremniy to'roksidi olinsa, qanday qilib kremniyning deylik kislorod bilan reaksiyasidan kremniy to'roksidi olinsa, mana shuncha energiya chiqadi deb masalani shartida ko'rsatib o'tilgan. Yana masalani shartida yana nima bor? Magniy plus kislorod reaksiyasi yordamida magniy oksididan 1 mol olinsa, qancha issiqlik chiqadi deyapti. 662 kilojavl energiya chiqadi deyapti. Demak, 662 kilojavl energiya 1 mol magniyga to'g'ri kelar ekan, 2 ga ko'paytiramiz. Koeffitsiyentga e'tibor bering. 2 mol hosil. Endi bitta narsaga e'tibor beramiz. Bizda 2 ko'paytirilgan 662 ushbu reaksiyadagidan chiqadigan energiyami, yutiladigan energiyami? 2 ko'paytirilgan 662 bu sistemadan chiqadigan energiya. Qayerdan bilish mumkin? E'tibor bering, magniy oksidi hosil bo'lganida 662 chiqadi deyildi ma'nosiga ko'ra. Magniy oksid hosil bo'lganda 662 chiqsa, bizda 2 mol magniy oksidi hosil bo'lgan. Mana bu energiya chiqadigan energiya ekan. Modda hosil bo'lishi bilan birgalikda energiya ham chiqqan. Kremniy oksidi hosil bo'ldimi? Yo'q. Kremniy oksidi hosil bo'lmadi. U sarflandi. Demak, 851 energiya ushbu sistemaga yutilibdi. Sistema, ko'rib turgan sistemamiz 851 energiyani yutgan, 2 ko'paytirilgan 662 energiyani chiqargan. Reaksiyaning energiyasini topamiz. 2 ko'paytirilgan 662 bu reaksiyaningdan magniy oksidi hosil bo'lishida chiqqan energiya, undan ayiramiz 851 ni yutilgan energiyani. Ushbu reaksiyadan chiqqan energiya kelib chiqadi. Savol tug'iladi. Magniydan hamda kremniydan chiqqan yutilgan energiyalarni qo'shib ayirmaymizmi? Oddiy moddalarning hosil bo'lish energiyasi 0 ga teng deb olindi. Qiymatimiz 473 bo'ladi. Demak, 662 minus ishorada edi, 851 imiz ham minus ishorada edi, 473 imiz ham minus ishorada bo'ladi. Ushbu reaksiyadan ajralgan energiya miqdori minus 473 kilojavl taqsim mol ekan. Sistemadagi sarflangan moddani, ya'ni kremniy to'roksidi yo'qolishda ketgan energiyani shu sistemadan chiqqan energiyadan ayirmasi reaksiyaning issiqlik effekti bo'ladi. Agar Q deydigan bo'lsak, sistemada energiya chiqdi plus 473 kilojavl taqsim mol bo'ladi. Tushunmagan bo'lsangiz darsni boshidan yana bir bor ko'rib o'ting. Navbatdagi savol. Demak, qaldiroq gaz. Qaldiroq gaz bu 2 mol vodorod bilan 1 mol kislorod aralashmasining nomi qaldiroq gaz. Qaldiroq gazning portlash reaksiyasidan suv hosil bo'ladi. Reaksiyani tenglashtiramiz.
ikkita suv hosil bo'ladi. Va mana shu ushbu reaksiyadan ko'pincha, eslatib o'taman, ko'pincha aksariyat holatlarda birikish reaksiyasida energiya chiqadi. Parchalanish reaksiyalarida energiya yutilar ekan. Aksariyat holatlarda 100% emas ushbu aytilgan ma'lumot. Demak, suv hosil bo'lganda energiya chiqadi. Ushbu reaksiyadan, mana shu ko'rib turgan reaksiyamizdan chiqadigan energiya miqdori delta H qanchaga teng? 484 kilojavlga teng. Masalan, shartda 242 ku. Nega 480? Chunki masalan shartida suvning hosil bo'lish issiqligi 242 dedi. Bu degani 1 mol suvga to'g'ri keladi. Ko'rib turgan reaksiyamizda suv necha mol? 2 mol, demak 242 ni 2 ga ko'paytirib oldim. 484 kilojavl energiya 2 mol suvga to'g'ri kelar ekan. Shuningdek, qancha qaldiroq gazga to'g'ri keladi? 3 mol qaldiroq gazga, ya'ni 2 mol vodorod, 1 mol kislorod. Necha litr bo'ladi? 67,2 litr bo'ladi. 22,4 ni 3 ga ko'paytmas. Qaldiroq gazning 67,2 litri portlaganida 484 kilojavl energiya chiqadi. Savol beryapti. Qaldiroq gazning 8,4 litri portlashida chiqadigan energiya miqdorini topish so'raldi. Delta H barobar 8,4 ko'paytirilgan 484 taqsim 67,2 litr kilojavl. Javob kilojavlda. 60,5 kilojavl energiya chiqar ekan. 8,4 litr qaldiroq gaz portlashida shuncha kilojavl issiqlik chiqishini aniqladik. Yana bitta reaksiya keltirilgan. Bertolli tuzining parchalanishida shuncha kislorod hosil bo'ldi. Issiqlik yutilgan miqdorini toping deb savol beryapti. Demak, reaksiyani qayta yozib olishga to'g'ri keladi. Kaliy xlor O3 kaliy xlor. Ushbu reaksiyadan plus 1450 kilojavl energiya ajraladi. Bu qaysi energiya? Chiqadigan energiya. Demak, quvda keltirilgan bo'lsa, plus ishorada ekan. Delta H 1450 kilojavl energiya nimaga sarflangan? 1 mol moddani sarflanishiga, yana boshqacharoq qilib aytganda, 1,5 mol kislorod hosil bo'lganida sarflanadigan energiya ekan. 1450 plusda delta H. Savolda kelyapti. 22,4 litr kislorod deyapti. 22,4 litr kislorodimiz bo'ladi. 0,1 mol bo'ladi. 0,1 mol kislorod hosil bo'lishdagi energiyani topamiz. Delta H 0,1 mol uchun qanchaga teng bo'ladi? 0,1 ko'paytirilgan 1450 1,5. Bu issiqlik yutilishi bilan bo'ladigan reaksiya barobar 96,66 kilojavl energiya yutilar ekan. Shuncha energiya yutilsa, tegishli 2,24 litr kislorod hosil bo'lar ekan. Uyga vazifa: ekzotermik reaksiyalarga oid misol va masalalar ishlash, mavzuni tushuntirish davomidagi 4 tala masalani ham qayta ishlash. E'tiborlaring uchun katta rahmat.